mening birinchi ish kunim u yerda telefonimni kavlab o'tirar edim hammayoq jimjit birdaniga chiroq uchib yona boshladi hamda qadam tovushi eshitila boshladi men zal tomon chiqdim ammo hech narsa yo'q kim bor bu yerda deya baqirdim ammo javob yo'q edi qarshimdagi xonani ochdim fanarimni yoqdim qandaydir tarix xonasi ammo bu yerda hech kim yo'q edi mana ikkinchi kun ham keldi ammo maktabda qandaydir hodisadan so'ng chiroq o'chib qoldi men qayerdan o'g'nashni bilmay fonarimni yoqib zallarni aylanib generator joylashgan joyni qidirar edim yo'lda ketar ekanman qandaydir vahimali qo'rqinchli ovozlar qadamdoshlar meni qo'rqitar edi shu payt fonarim ham o'chib qoldi